Butun yurakni sindirishar jim. Yana davom etar har kun betinim. Agar mard bo'lsangiz, qani biror kim jazo bermaysizmi yolg'onchilarga? Ishonch devorini qilishar barbod, yana ishlardan ko'ngillari shod. Aqalli bir marta qamab umrbod, jazo bermaysizmi yolg'onchilarga? Umidni o'ldirish jinoyatmasmi? Axir qalb Allohdan inoyatmasmi? To'g'ri yo'l ko'rsatish hidoyatmasmi? Jazo bermaysizmi yolg'onchilarga? Bir yurak shunchaki sinsa maylimi? Orzular gullamay so'nsa maylimi? Ularga hech kimsa indamaydimi? Jazo bermaysizmi yolg'onchilarga? Nega yomonlarga qilib iltifot, yaxshilar umrini qilamiz barbod? Pushaymon qilishsin yig'lab umrbod, jazo bermaysizmi yolg'onchilarga?